Mana qishloq xo'jalik hayvonlarida yomon suzadigan sigirlarimizni, mana ha, ularni tros yordamida, mana bu trosi bo'ladi, kesadigan mana trosi, mana shoxlarini полный tag pagidan kesib oldik, xudo xohlasa. Bu ko'p hayvonlar ichida bir-biriga jarohat yetkazib, hamma yoqda o'sib ziyon keltirayotganligi uchun bu hayvonni chiroyli qilib shoxini tagidan kesib olib tashaldi, xudo xohlasa. Shoxi mana ha, shox kesilgan shoxi, xudo xohlasa. Bunga mana oksi sprey, Gollandiya spreysidan foydalanamiz tezroq shoxni zamaskalash maqsadida. Mana ha qilib turib, bunga mana shu paxtamizdan ichiga zamaska uchun solinadi. Mana ha, уже bitishni boshlaydi. Mana solib qo'ydim. Mana ha, sigir zo'r, xudo xohlasa, o'tayam kesib zakonniy qilib qo'ydik, xudo xohlasa. Mana ularni suzaverib ziyon yetkazdi. Mana ha, kesib shoxlarini tag-tagidan olib tashladik, xudo xohlasa, zo'r.